demak o'ttiz birinchisi geliyga nisbatan yettiga teng bo'lgan gazni nol ikki molni massasini aniqlayg deyapti demak biza boyagi formulaga qo'yamiz d geliyga dni pastiga geliyni qo'yarkanmiz va bizaga qandaydir noma'lum gaz noma'lum gazni massasini bilmaymiz o'shaning uchun mana bu yerda x qilib belgiladik va geliyga nisbatan geliyga geliyni massasi nechi to'rt to'rtta mana bu yerga qo'yibyuboramiz va bizaga chiqadigan javob nechchi yiliga yelikga nisbatan yettiga teng ekan va biza xni topsak yettini to'rtga ko'paytiramiz bu yerda yigirma sakkizga teng bo'larekan ximiz noma'lum gazni ma massasi yigirma sakkiz gramm taqsim molga teng ekan endi o'shandan foydalanib biza nol ikki molni massasini topa olamiz bir molimiz yigirma sakkiz gramm bo'lyapti mana bir molimiz yigirma sakkiz gramm nol ikki molimiz qanchadek proporsiya tuzsak nol ikkini yigirma sakkizga ku'baytirib birga bo'laorsak besh butun olti kelib chiqar ekan javobimiz shu